Bugun yurtimizda tadbirkorlikni rivojlantirish soha vakillariga qulaylik yaratish maqsadida qator normativ huquqiy hujjatlar qabul qilinmoqda. Mazkur huquqiy me'yoriy hujjatlar mazmun mohiyatini o'z vaqtida tadbirkorlik subyektlariga yetkazish, ularga tushuntirish ishlarini olib borish soliq idoralari xodimlarining asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Qashqadaryo viloyati Davlat soliq boshqarmasi mas'ul xodimlari Kitob tumanida bo'lib tadbirkorlarga soliqchi tadbirkorga ko'makchi tamoyil yuzasidan tushuntirish ishlarini olib borishayapti. Ularni qiynayotgan masalalarni o'rganmoqdalar. Tumandagi Varganza bog'izar mas'uliyati cheklangan jamiyat 2016-yili tashkil etilgan. Mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli 35 gektar yer maydoniga gilos, anor, uzum ekilgan. Yetishtirilgan mahsulotlar Rossiya davlatiga eksport qilinadi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 14-avgustdagi qo'shilgan qiymat solig'i hamda chet el yuridik shaxslari bilan bog'liq soliq ma'murchiligini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 489-sonli qaroriga ko'ra tovarlarni eksport qiluvchi tadbirkorlik subyektlariga qo'shilgan qiymat solig'ining nol stavkasi qo'llanilishi belgilangan. Korxona ushbu qaror doirasida imtiyozlardan foydalanib kelmoqda. Bu korxona faoliyatini kengaytirish, yangi ish o'rinlarini yaratishga xizmat qiladi. Natijada mevani saqlash uchun muzlatgich olib kelib o'rnatildi. Yozda pishib yetilgan mevalar muzlatgichda saqlanib, bugungi kunda xorijga eksport qilinmoqda. Bizning tashkilotimiz 2016-yil tashkil topgan. Yashil sexi bor, suv ichiyotgan suv sexi bor. Uzum olamiz, mahsulotlar olamiz. Qo'shni davlatlarga eksport qilamiz, Moskva shaharlariga. 35 kishi ishlaydi hozir. Shuningdek, korxonada suv ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari, polietilen savatlar ham ishlab chiqarilmoqda. Kitob tumani tabiati bilan yurtimiz aholisini doimo o'ziga jalb etib kelgan. Ayniqsa havo harorati issiq bo'lgan kunlarda barcha ana shunday so'lim tabiatga qarab intiladi. Tumandagi Akramjon Qaynar turist xususiy korxonasiga qarashli umumiy ovqatlanish shoxobchasi bahavo maskanda joylashganligi bilan alohida ajralib turadi. Bu yerda tabiatga uyg'un holatda yaratilgan sharoit dam olish istagida bo'lgan hamyurtlarimizni o'ziga jalb qilib kelgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-yil 27-yanvardagi xizmatlar sohasini rivojlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga ko'ra soliq bo'yicha qator imtiyozlar berilgan. Bu esa tadbirkorlik subyektini yana ham rivojlantirishga xizmat qilmoqda. Tadbirkorlik rivojlansa, davlat rivojlanadi. Aholi turmush darajasi yana ham yaxshilanadi. Ushbu islohotlardan ko'zlangan yagona maqsad ham ana shundan iboratdir.